Chiroyli. Mana shu yigit bir narsa qiladi. Abbos Fayzullayev, Fayzullayev. Bir metrli jarima zarbasi. Narsa qiladi. Hakam o'zini oldi dedi. Hakam qara dedi. Shuni chalishim kerak dedi. Qara olmaydi bu insonlar. Tushunamiz. Yana jimlaring dedi. Darvoza bormi? Chalg'itdi. Tursun olmaydi degan. Yaxshi narsa bo'ldi. Oyog'ini ko'targan ekan darvoza. Har bir umaramiga qoyil mana shu muhim pallalarda kimga o'xshatdim deyman xarakter kirishda. Chunki eng muhim pallalarda o'ynadim. Ronaldo boshqa deyishadi aslida juda qiyin. Juda qiyin narsa. Mana uni haqda shey dedi odamlar. Mana. Chempionmiz va stadionga yugurib chiqayotgan O'zbekiston ahli. O'zbekiston chempion barchangizni tabriklaymiz, qadrli futbolchilar. Birgalikda. O'zbekiston Osiyo chempioni. Shu 20. Siz aytganingizdek, qarang, prezident jamoa bilan bitta bo'lib, jamoa bo'lib kirishib ketdi. Ha. Jamoaning bir a'zosi bo'lib, butun stadion ham hozir mana shu yigitlarga aylandi. O'zbekiston axir bemalol bayram qilishi mumkin. Futbolchilar ham ehtiyot bo'lib sakrashyapti. Tekin ketmaydi. Artık tutup yuvarlayacağım diye.